Lekin qadrli obunachilarimiz va kuzatuvchilarimiz uchun 100% ipakli ishlarimizdan ko'raverasizlar. Har xillari bor. Bular 100% ipakdan bo'ladi. Har xillari bor. Европейский olibtalari bo'ladi, eng qimmatlari bo'ladi. Ipakli nimalarimizni eng zo'rlari bo'ladi. Ko'raverasizlar, mana injiq opalarimizga ham, xo'p, qoraga pushtilarimizdan bor. Chiroyli olibtalaridan. Lekin narxlari нормальный qimmat bo'ladi. Lekin obunachilarimiz uchun kelishtirib arzon qilib beramiz. Вообще zo'r narsalar, mazza qilib kiyasiz. Tavsiya qilamiz. Eng so'nggi urfdagi eng olibta narsalar mana. Ko'raverasizlar, 100% ipak. Yaxshisi, tozasi. Maza qilib kiyilagani. Har xil цвет lari bor, mana ochiq deysizmi? Mana. Mana. Qo'l mehnatida bular, haligi boshqacha emas, nima emas, qo'l mehnati eng zo'rlari. Mana. Ko'raverasizlar, sovg'aga, nimalarga kiygani bo'lsa, rosa zo'r chiqadi. Вообще zo'rlar. Mana. Mana unimiz ham zo'r. Mana ko'raverasizlar, mazza narsa. Mana har xil vibirlarimiz bor. 20 xil, 30 xil vibirlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar.